Dasturimiz davom etadi. Surxondaryoda Afg'oniston fuqarosi Mercedes rusumli yuk avtomashinasiga ekskavatorni ortib, uning ko'targich qismiga giyohvandlik moddasini yashirgan holda O'zbekistonga olib kirmoqchi bo'lganda soha xodimlari tomonidan fosh qilindi. Hozir shu haqda. Davlat xavfsizlik xizmatining tezkor bo'linmalari va chegara qo'shinlari hamda bojxona qo'mitasi hamkorligida o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida qo'shni davlatdan olib kelingan katta miqdordagi narkotik moddalar to'xtatib qolindi. Jinoiy guruh tong sahar vaqtida harbiy xizmatchilar sergaklikni yo'qotishiga umid qilib, zahri qotilni olib o'tishni rejalashtirishgan. Biroq kasbiga sodiq xodimlar ularning rejasini barbod qilishdi. Xususan, Afg'oniston Respublikasidan Surxondaryo viloyatidagi Termiz avto chegara bojxona postiga kirib kelgan Afg'oniston fuqarosi boshqaruvidagi Mercedes rusumli yuk avtomashinasi o'rnatilgan tartibda tekshiruvdan o'tkazildi. Natijada avtomashina tirkamasida olib kelinayotgan Dosan rusumli ekskavator inspeksion ko'rik majmuasi orqali skaner qilinganida, uning ko'targich qismi ichida konstruksiyada ko'rsatilmagan shubhali predmetlar borligi kuzatildi. Maxsus texnik vositaning kaushuk qismini ko'targich qismida noma'lum zichllik borligi aniqlandi. Yorlig'ini ma'lum bir qismi tekshirib ko'rilganda o'ziga xos o'tkir hidli gashtirish giyohvand moddasini hidini tarqalgani sababli kesish yo'li bilan tekshirib ko'rganimizda ustki qismi sariq rangli puskoch bilan o'ralgan 4 burchak shakldagi gashtirish giyohvand moddasi moddalar borligi aniqlanyapti. Shundan so'ng ekskavator tuynuklari endoskop maxsus texnik vositasi orqali ko'zdan kechirilganda, uning ko'targich qismiga 593 kg gashish va 3 kg opiy giyohvandlik vositalari yashirilganligi aniqlandi. Hozirda holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 246 va 273 moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ushbu narkotik moddalar egalarini qo'lga olish choralari ko'rilmoqda.